Assalomu alaykum aziz do'stlar. Kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ostech kanali. Las Vegas shahrida 7-10 yanvar kunlari bo'lib o'tadigan iste'molchilar elektronikasi ko'rgazmasi yoki maishiy elektronika shousi ochilish arafasida Lenovo yangi mahsulotini taqdim etdi. Bu qayishqoq ekranga ega jahonda birinchi haqiqiy buklama planshetdir. Aytish kerakki, ushbu xitoylik kompaniya o'tgan yili prototip bosqichidagi Lenovo ThinkPad X1 buklama noutbugini namoyish etgan edi. Kecha taqdim etilgan planshet esa shuning bozorga chiqarishga tayyor bo'lgan yakuniy modeldir va u Lenovo ThinkPad X1 Fold deb nomlangan. Planshet 1 kg'dan kamroq vaznga ega. Lenovo'ning ta'kidlashicha, uni tayyorlashda yengil qotishmalar hamda glerod tolasi qo'llangan. Yoyilgan holatida u 13.3 dyumlik sensorli ekranda foydalanish mumkin. OLED matrisali displeyning tasvir aniqligi 2048 ga 1536 piksel. ThinkPad X1 Fold yana ikkita mustaqil ekranli noutbuk rejimida, shuningdek desktop kompyuter rejimida ham ishlay oladi. ThinkPad X1 Fold buklanganda orada sezilarli ochiq joy qoladi, ammo konstruksiyaning bo'yi kamchiligidan ham Lenovo samarali foydalangan. Bu yerga magnet yordamida yopishtiriluvchi Mini Fold nomli Bluetooth klaviaturani qo'yish tavsiya etiladi. U buklama planshetning noutbuk hamda desktop kompyuter rejimlarida qo'llanadi. Lenovo ushbu qurilmasiga Intel Core i protsessorlari o'rnatilgan, ammo uning samaradorligi hozircha noma'lum. Buklama planshetning tezkor xotirasi 8 GB'lik bo'lib, ichki xotira sifatida 1 TB'gacha SSD disk qo'llanadi. Lenovo ThinkPad X1 Fold shu yilning 2 yarmida $2499 narxda savdoga qo'yiladi. Uning jamlanmasiga ko'tarib qo'yiluvchi taglik charm g'ilof, mini fold klaviaturasi hamda stilus ham kiradi. Sotuvga chiqqan paytda bu planshetga Windows 10 Pro operatsion tizimi o'rnatilgan bo'ladi. Lenovo keyinchalik uni hozircha taqdim etilmagan Windows 10 X operatsion tizimi bilan chiqarishni nazarda tutmoqda. Shu bilan bugungi videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqsa like, yoqmasa dislike bosing. Qandaydir savol, taklif yoki fikringiz bo'lsa izohda yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.